Hurmatli kuzatuvchilar, velosipedni zo'rini olib minaman deganlar uchun off-road veligimiz keldi. Har qanday yo'lga mo'ljallangan электронный velosiped bo'ladi. Bitta zaryadida 40-50 kilometr masofani bemalol bosib o'tishingiz mumkin. Ko'rinishlariga o'zlaring baho berasizlar. Dizaynlari rosa ham chiroyli qilib ishlangan. Eng qizig'i, yuk ko'tarishi ham 150-180 kilogacha bo'lgan yukni bemalol ko'taraveradi. Ramalari o'ta ham baquvvat qilib ishlangan, alyumin bo'ladi. Akkumulyatorlari tagida joylashgan, kalit yordamida chiqadi akkumulyatori. 48 voltli akkumulyator bilan jihozlangan. Bitta zaryadida 40-50 kilometr masofani bosib o'tsangiz bo'laveradi. Qarang, buni ham pedalli assistenti bor, ham qo'lda gaz ruchkasi bor. Gaz ruchkani burasiz, mana, yuraveradi. Ko'ryapsiz? Tezligi 30-35 tezlikda harakatlanadi. Скорость ni bu yerdan past baland qilaverasiz, mana. Qo'shib ayiraverasiz. Signallarini ham qo'yib qo'yishgan, faralari LED fara, mana, faralari ham zo'r yoritib beradi. Undan tashqari oldida боковой oynalar bor. Bu veligimiz Yevropa standartlariga to'la javob beradi. Orqalarida qarang, зарядчик i, ключ i, nasosi набор ida qo'shib beriladi. Xo'p, bu veligimizni egarini past baland qilib, bemalol mana shu knopka orqali ko'tarib, tushirib minsangiz bo'laveradi. Undan tashqari velosipedimiz zaryadi tugab o'chib qolsa, bemalol siz o'zini ham minib ketsangiz bo'laveradi. Mana, o'chgan holatida qarab turing. O'chdi veligimiz. O'zini minsangiz ham, mana, motorni aylanishini ko'ringlar. Motor bor yo'qligi ham bilinmaydi, ko'rasiz? O'ta ham yengil. Undan tashqari o'zini 7 tali скорость i bor, chaqda. Xohlagan скорость iga qo'yib minib ketsangiz bo'laveradi. Ko'ryapsiz, oldilari qulf kalitli bo'lgan amortizator bilan jihozlangan. Yumshoq ishlaveradi. Har qanday yo'lingizda bemalol sizga asqotadi. Ko'ryapsiz dizaynlarni. Narxiga keladigan bo'lsa, akalar, 550-560 dollardan sotishyapti. Ko'rib turgan veloskuterlaringni narxini atiga 500 dollardan qilib beramiz. O'zbekiston bo'ylab доставка xizmatimiz mavjud. Manzilimiz Farg'ona, Quvadan joylashgan. Pastki nomerlarga bemalol aloqaga chiqaverasizlar kerak bo'lsa. Rangi ikki xili bor. Qorasi hamda mana shunaqangi rangidan mavjud. Ko'ryapsiz? Bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Sog' bo'linglar.